وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Barcha hamdu sanolar butun mahluqotlarini o'z ibodati uchun va dinini va tavhidini ro'yobga chiqarish uchun yaratgan Alloh taologa xosdir. Men Alloh taolodan o'zga barhaq ma'bud yo'q ekanligiga, u yolg'iz va sheriksiz ekaniga guvohlik beraman. Va men Muhammad Allohning bandasi va elchisi ekaniga guvohlik beraman. Sallallohu alayhi va sallam. Ul zot bizga Alloh taoloni tanitgan va bizni Alloh taolo tomon yo'llagan. Ul zotga, ahli oilasiga va barcha sahobalariga Alloh taoloning saloti va salomi bo'lsin. Ammo ba'd. Muhtaram birodarlar, bugungi Ramazon oyining birinchi kunida siz azizlar bilan suhbat boshlar ekanmiz. Eng birinchi o'rinda mana shu qilayotgan toat ibodatlarimiz. Alloh taolo bizni ana shular uchun yaratgan ekanligini bir eslab o'tishni lozim topdik. Shuning uchun bugungi darsimiz Alloh taologa bandalik, qullik, ya'ni ibodat nima ekanligi haqida bo'ladi inshaalloh. Muhtaram musulmon birodarlar, Alloh subhanahu va taolo jinlarni va insonlarni ulug' hikmat uchun va yuksak g'oya uchun yaratgandir. Alloh taolo ularni yolg'iz o'ziga sheriksiz ibodat qilish va Alloh taolodan boshqa barcha narsalarga ibodat qilishni tark qilish uchun yaratgandir. Alloh taolo dedi: "Men jinlarni va insonlarni faqat o'zimga ibodat qilishlari uchun yaratdim." Zariyat surasi 56-oyat. Ya'ni Alloh taolo insonlarni yo jinlarni faqat Alloh taoloni ibodatda yakkalab yolg'izlashliklari uchun yaratgandir. Bu tavhidning martabasi qanchalik ulug' ekaniga dalildir. Chunki butun mahluqot faqat mana shu tavhid uchun yaratilgandir. Alloh subhanahu va taolo mahluqotlarning birontasiga muhtoj emasligini, ularning qilayotgan toat ibodatlari Alloh taologa hech qanday naf bermasligi, gunoh qilayotgan osiylarning osiyliklari, sarkashliklari Alloh taologa hech qanday zarar qilmasligi haqida xabar bergan. Alloh taolo Qur'on Karimning Ibrohim surasi 8-oyatida dedi: "In takfuru antum va man fil ardi jami'a fa innalloha laganiyyun hamid." Agar sizlar va butun yer yuzidagi hamma kofir bo'ladigan bo'lsa, ya'ni islomga kirmasdan, musulmon bo'lmasdan kofir bo'ladigan bo'lsalar, Alloh taolo behojat va maqtalgan zotdir. G'aniyun hamiddir. Balki butun mahluqot har bir holatlarida Alloh taologa muhtojdirlar va hamma ishlarida Alloh taologa ehtiyojlari bor. Alloh subhanahu va taolo buni bayon qilib Fotir surasida shunday dedi: "Ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Alloh wallohu huval ghaniyyul hamid in yasha yuzhibkum va yati bi khalqin jadid va ma zalika ala Alloh bi aziz." Ey insonlar, sizlar Alloh taologa muhtojdirsizlar. Alloh behojat maqtalgan zotdir. Agar xohlasa sizlarni yo'q qilib yuboradi va
sizlarning badalingizga boshqa bir yangi xalqlarni olib keladi. Bu esa Alloh taologa og'ir emas. Mana shu ulug' maqsad uchun, ya'ni Alloh taolodan boshqa barcha ma'budatlarni qo'yib, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilish uchun Alloh yaxshilar uchun xushxabar eltadigan, yomonlar Allohga osiy bo'luvchilar, kofir bo'luvchilar uchun do'zax xabarini beruvchi qilib payg'ambarlarni yubordi. Va ular bilan birga ochiq haqni bayon qiluvchi kitoblarni nozil qildi. Alloh taolo dedi: "Va ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Biz sizdan oldin biror payg'ambarni yuborgan bo'lsak, albatta unga mendan o'zga haq ma'bud yo'q, mengagina ibodat qilinglar deb vahiy qilganmiz. Anbiya surasi 25-oyat. Payg'ambarlarning hammalari avvalgilaridan to oxirgilarigacha Alloh taoloni yolg'iz o'ziga ibodat qilishga chaqirganlar. Bu haqda Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda xabar berib shunday deydi: Alloh taolo Nuh alayhissalom haqida dedi: "Va laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh afala tattaqun." Mu'minun surasi 23-oyat. Alloh subhanahu va taolo Hud alayhissalom haqida dedi: وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ. A'raf surası 65. ayet. Allah Azze ve Celle Şuayb aleyhisselam hakkında dedi: وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. A'raf surası 85. ayet. Nuh alayhissalomni ham, Hud alayhissalomni ham, Shuaybni ham qavmiga yuborganda ular ayni so'zni aytishgan. Ular aytdilarki: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlar uchun undan boshqa ma'bud iloh yo'qdir. Sizlar Allohning azobidan qo'rqmaysizlarmi?" deb xitob qilganlar. Alloh subhanahu va taolo Yunus surasining 3-oyatida payg'ambarlarning xotimi bo'lmish Muhammad sallallohu alayhi va sallam haqida shunday dedilar: "Zalikumullohu robbukum fa'buduh afala tadhakkarun." Mana shu Alloh sizlarning Robbingizdir. Unga ibodat qilinglar. Sizlar ogohlanmaysizlarmi? Ibrat olmaysizlarmi? Alloh yuborgan har bir payg'ambar o'z qavmiga qilayotgan da'vatini ularga "U'budullaha ma lakum min ilahin g'ayruhu" deb boshlagan. Ya'ni har biri Allohga ibodat qilinglar, sizlar uchun undan boshqa iloh yo'qdir deb boshlaganlar. Shu o'rinda savol tug'ilishi mumkin. Xo'p, payg'ambarlar Allohga ibodat qilinglar deyapti. Bu ibodat degan nima degani? Qanday tushunamiz ibodatni? Deyiladigan bo'lsa aytamizki, ibodat degani Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'rib, rozi bo'ladigan har bir zohiriy va botiniy so'z va amallarni jamlovchi bir ismdir. Shularni hammasini jamlaydigan bir ismga ibodat deyiladi. Masalan, namoz, zakot, roza, to'g'ri so'zlik, birovlarga ehson qilish, shunga o'xshagan narsalar hammasi ibodatdir. Shuningdek, Alloh taoloni yaxshi ko'rish, payg'ambarini yaxshi ko'rish, Alloh taolodan qo'rqish, Alloh taologa qaytish, tavba qilish, dinni xolis Allohning yolg'iz o'ziga qilish, Alloh taologa suyanish, tavakkul qilish, Allohning rahmatidan umidvor bo'lish, Allohning azobidan qo'rqish,
Bularning hammasi Alloh subhanahu va taoloning ibodatidandir. Ibodat Alloh taologa sevikli bo'lgani uchun va barcha mahluqotlarini shu g'oya uchun yaratgan ekan Alloh taolo payg'ambarlarni ham jo'natdi. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ الله تعالى نحل سورة 36 آيات ده ده بز وتكن هر بر أمت إيش ده أولرغا الله كي عبادت خلينلر طاغوتلردن يعني الله تعالى دن باشقى سغن لدغن برش نرسلر أولر إنسان بولسن جن بولسن Oy bo'lsin, quyosh bo'lsin, bularning hammasidan chetlaninglar deb aytuvchi bir payg'ambarni yubordik. Alloh taolo bu narsani o'zining sevikli payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ham to o'lim soatlari yetib kelgunicha lozim tutishlikka buyurdi. Alloh subhanahu va taolo Hijr surasining 99-oyatida payg'ambariga shunday xitob qildi. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ Ta sizge ölüm kelgunicha Rabbingizge ibadet kılın. Allah Ta'ala özinin mükerrem ferişdelerini abidlik bilen, ibadet bilen vasfladı. Allah Azze ve Celle Enbiya Suresi de dedi. وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَنْ عِنْدَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لَا يَفْتُرُونَ Yeru osmondagi barcha narsalar Allohnikidir. Uning huzuridagi zotlar unga ibodat qilishdan mutakabbirlik qilmaydilar, kibrlanmaydilar va ibodat qilishda charchamaydilar ham. Ular kechayu kunduz tasbih aytadilar, malollanmaydilar. Alloh subhanahu va taolo o'ziga ibodat qilishdan mutakabbirlik qiladigan kishilarni shunday vasfladi. Va qala robbukum ud'uni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin. G'ofir 60-oyat. Rabbingiz dedi, menga duo qilinglar, ibodat qilinglar, men ijobat qilaman. Menga ibodat qilishdan kibr qilayotgan kishilar tez kunda jahannamga xorlangan holatda kiradilar. Allohning dini unga ibodat qilish, unga itoat qilish, unga bo'ysunish va qilinishi buyurilgan ibodat Alloh taoloni nihoyatda yaxshi ko'rish bilan Alloh taologa to'la suratda hokisonlikni o'z ichiga oladi. Ya'ni Alloh taologa har bir buyurgan ibodatlarni bajarishda Alloh taoloni muhabbati bilan uni yaxshi ko'rib va unga to'la hokisonlik, xorlikni ifoda etib bajariladi. Mana shu ubudiyatning, bandachilikning haqiqatidir. Banda, ya'ni inson qulchilikni, bandachilikni qanchalik ro'yobga chiqarishga harakat qilsa va uni mukammallashtirsa, bandaning Allohga bo'lgan, Rabbiga bo'lgan muhabbati shunchalik mukammallashadi va Rab subhanahu va taoloning bandasiga bo'lgan muhabbati ham ro'yobga chiqadi. Ey do'stlar, agar Alloh taologa ibodat qilish bandalarning siz u bizning yaratilishimizdan bo'lgan asosiy g'oya ekan, har bir insof qilgan odam, o'zi uchun yaxshilikni xohlagan har bir inson dunyo va oxiratda saodatga erishay degan, muvaffaqiyatga erishay degan har bir inson Alloh taologa qulchilikni eng mukammal suratda ro'yobga chiqarishga harakat qilmoq lozim.
agar Alloh taolo bandasini shu ishga muvaffaq qilib qo'yadigan bo'lsa, endi buning natijasida bu banda dunyo va oxiratda erishadigan samaralarni so'ramay qo'yavering. Banda erishadigan samaralarning eng kattasi, eng ulkani oxiratdagi ulkan go'zal jannatlardir. Alloh subhanahu va taolo jannat vasflaridan birida shunday deydi: Jannati adnin allati va'ada ar-rahmanu 'ibadahu bil g'ayb innahu kana va'duhu ma'tiyya la yasma'una fiha lagwan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa 'ashiyya tilka al-jannatu allati nurithu min 'ibadina man kana taqiyya. Maryam surasi Alloh taolo mu'min bandalar kiradigan jannatni vasflab dedi. Rahman taolo bandalariga ular unga kirib abadiy o'rnashib qoladigan jannatlarni g'aybdan va'da qildi. Ya'ni bandalar uni ko'rmagan holatda Alloh taolo ularga buni va'da qildi. Allohning va'dasi albatta kelguvchidir. Allohning va'dasi albatta bajariladi. Mu'minlar u yerda behuda so'zlarni, fahsh so'zlarni eshitmaydilar. Faqat bir-birlariga aytayotgan salomlari, yaxshi so'zlar va farishtalarning ularga berayotgan salomlarini eshitadilar. Ular uchun u yerda ertayu kech rizqlari hoziru nozirdir. Mana shu jannatni biz bandalarimizdan taqvodor bo'lgan kishilarga berajakmiz. Ey Alloh, barchalarimizni o'z to'atinga musharraf qil. O'zingagina ibodat qiluvchi bandalaringdan qilgin va bizlarni o'zing va'da qilgan jannatlarga yetishtirgin. Shu yerda bir narsani eslatib o'tmoqchimiz. Ayrim kishilar ixlos deganda evazsiz narsani tushunadilar. Ya'ni bir amalni evazini umid qilmasdan qilgan amal ixlos deb o'ylaydilar. Bu noto'g'ri tushunchadir. Biz din ibodat ekanligini aytib o'tdik. Ibodatni yolg'iz Alloh taologa qilish ixlosdir. Unda boshqani qo'shish, ya'ni ibodatda Alloh taologa boshqani ham qo'shib qo'yish shirkdir. Go'yoki banda faqat Alloh taolo uchun ishlayapti. Boshqasi uchun emas. Xolis Alloh uchun ishlagani bois Alloh taolo unga ajr beryapti. Ya'ni xolis o'ziga ibodat qilgani uchun Alloh taolo unga ajrini, ya'ni mukofotini beryapti. Ya'ni bunday qilayotganda haqqini beryapti. Bu jannatdan tama qilib amal qildi. Ya'ni bu inson jannatdan tama qilganligi uchun amal qildi. Bu amal xolis bo'lmadi deb aytish to'g'ri bo'lmaydi. Masalan, dunyoviy ishlarda ham bir kishi xolis mehnat qiladi. Xolis mehnat qildi degani oylik olmaydi degani emas. Xolis mehnat qildi degani mehnatni joyiga qo'ydi degani va oylikka haqli bo'ldi degani. Oylik uchun mehnat qilgan odam bu noxolis, bu tamagir deb aytilmaydi. Bu noto'g'ri tushuncha. Xolislik o'sha ishni buyurgan odamni yolg'iz o'zi uchun qilish. Boshqa birovlarning ishini unga aralashtirish kerak emas va belgilangan soatda faqat ish bergan odamning ishini qilish. Xuddi shu ixlosdir, xolisdir. Endi ba'zi bir ishlarda tama qilish ixlosga putur yetkazib qo'yishi mumkin. Masalan, sadaqa beryapti. Birovga sadaqa berganda shu sadaqani orqasida menga endi sen qulluq qilgin, boshqa qilgin yoki meni hurmat qilgin degan narsani undan tama qiladigan bo'lsa, bu noxolislik bo'ladi. Buni Alloh taoloning yolg'iz yuzi uchun berib yuborish kerak bo'ladi sadaqani. Shuning uchun Alloh taolo Qur'oni Karimda vala tamnun tastakthir deb birovga bir narsani berib, undan ko'ra ko'proq narsani talab qilib olish, undan umid qilishdan qaytargan Alloh subhanahu va taolo. Demak, biz
Alloh taoloning ibodatini yolg'iz o'zi uchun qiladigan bo'lsak va buni evaziga jannatni umid qiladigan bo'lsak, bu tamagirlik ham deyilmaydi, buni noxolislik ham deyilmaydi. Hada va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi va sallam.